Nimaga biz erkaklar ko'chadagi ayollarni ko'proq yaxshi ko'ramiz? Nimaga ko'chadagi ayollarga ko'proq e'tibor berib, ularni ko'rganda "Vau, zo'r narsa ekan" deymiz? Nimaga? Xususan erkak sifatida aytaman. Chunki ular o'ziga qarab yuradi. Qaddi qomatini chiqarib yuradi, o'ziga oro beradi, lablarini qizartirib, sochlarini bir narsalar qilib, odamning e'tiborini bittada o'ziga tortadigan darajada yuradi. Shuning uchun erkaklar ularni ko'rganda o'zini yo'qotib qo'yadi. Tabiiy holatki, uyga borgandan keyin haligi narsani xotinida ko'rmagandan keyin mehr bermaydi, shirin so'z yo'q. Agar ko'chadagi ayol oldidan o'tib qolsa, "Yaxshimisiz, yaxshi qiz" deya oladi. Lekin xotiniga o'lib qolsa, "Yaxshimisan, xotin" demaydi. Nimaga? Chunki ayol o'ziga qaramaydi. To'g'rimi? O'sha eski xalat, o'sha eski shtampil ko'ylak, o'sha eski ro'mol, o'sha, o'sha, o'sha. Bilasizlar buni. Sababi nima? Uydagi ayol o'ziga расход qilgani pul yo'q. Ko'chadagi o'sha fohishadan borib so'raylikda qiziqishga, bir oyda o'zingga qancha расход qilasan? O'zingga qaragani, oro bergani qancha расход qilasan deydi, keltirib beradi, mana shuncha расход qilib, mana shu holatda yuribman deydi. Uydagi xotin bechoraga bir oyda bir marta духи tugul носки olib bermaganimizdan keyin undan nima kutaylik? Erkaklar, ayollarimiz ko'zimizga chiroyli ko'rinishi uchun boshqalarga birinchi o'rinda qaramaslik kerak. Ko'chadagi o'sha go'zallardan ko'zimizni tiysak, ayollarimiz bizga chiroyli ko'rinishni boshlaydi. Qolaversa, ayollarimizga ham расход qilishimiz kerak. Ko'chadagilardan kam joyi yo'q, o'shalarda bor narsachi ularda ham borda. Men oldin ham aytganman, ularniki наоборот chiroyli holatda saqlanyapti. Ha, birovlarni nazari tushmagan, birovlarni ko'zi tushmagan, birovlarni qo'li tegmagan, halol pok o'zingniki.